Hurmatli vatandoshlar, yurtdoshlar, Konstitutsiyamizning 33 yilligiga bag'ishlangan bayram muborak bo'lsin barchalar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Yurtimiz mustahkam bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar, bayramlarga ulashuv bo'lsin. Salomat bo'linglar. Sayqal yurtim, qadim yurtim, ne zamonlar nadim yurtim, ko'ngildagi dilbar navo, mehru muhabbatim yurtim, qudratimu qaddim yurtim. Ne jangohlar ko'rgan el bu, yovga lashkar surgan el bu. 14-asr o'zra Timurga taxt qurgan el bu. Shonu ham shavkatim yurtim, asrlarning choki sendan, manzillarning poki sendan. Har tang ulug' bir manzildir, buhoringning hoki sendan. Tabarruk toatim yurtim, tabarruk toatim yurtim. Qudratimu qaddim yurtim. Shonim ham shavkatim yurtim. Tabarruk toatim yurtim. 4000 yillik imzolaring, so'ylar ko'ngil rizolaring. 1018 ta yulduz sirini ochgan mirzolaring. Qudratimu qaddim yurtim, qadim shahrim ovozasi. 4 qit'aga yetar sasi, Navoiyga sabab bergan Samarqandi madrasasi. Nafis bir suhbatim yurtim, ganji gul